Azgina statistikadan gaplashamiz. Bu ko'pchilik yilga yoqadi. O'zbekistonda IELTS mustaqillikdan keyin kirib kelgan. Birinchi konsul olib kelgan, birinchi bo'lib. Va 93 yillarda ishlamasam, o'shandan beri IELTS 30 ming ta odam topshirgan. IELTS rashofkofasini kim biladi? International English Language Testing System. İngiliz tilini tekshiradi bu. Bizda o'rganayotganlarning asosiy qismi IELTS topshiradi oxirida baribir. Nega desiz? Universitet uchun o'qiydi. Universitetga kirish uchun kerak, bu ishga kirish uchun kerak, o'zini bilimini tekshirib olish uchun ham kerak va bu bitta maqsad. 30 ming ta odam, bu ko'pmi, kammi? Nega ko'p? 30 ming. Ko'pmi, kammi? Xo'p, mana 30 ming ko'pmi, kammi bilish uchun aholini qarash kerak. Aholini qarash kerak. Aholimiz qancha bizani? Ya'ni hisoblashga oson bo'lish uchun qariyalarni olib artib tashlaymiz, hali tug'ilganlar, endi tug'ilganlarni artib tashlaymiz, 30 million deylik. Ular odam emas degani emas artib tashlagani. Prosta hisob kitobga olsam. Xo'p, 30 ming. Mana. Qancha ekan? Matematikani biladiganlar bormi? Xo'p, mana 0 kalb bo'lganda 1% bo'lardi. 0.1%. Endi bitta narsani hisobga olish kerak. 30 ming topshiruvchi degani bu 30 mingta odam deganimi yo'qmi? Yo'q, bir kishi 2 marta, 3 marta topshirsa. 2 marta topshiradiganlar bor, 3 marta topshiradiganlari bor. Xo'p, endi keyingi savol tug'iladi. 30 mingta odam topshirdi degani bu 30 mingtasi o'ziga o'zi xohlagan ballni oldi deganimi? Ya'ni bu ballarning 20% 4 dan past. Unda bo'ladimi? 4 dan past. 4 dan past. Bu pre-intermediate elementary degan. Qanaqa topshirgan bo'ladi IELTS deysiz? Yo, o'sha kuni imtihonga kelmagan, yo, yarmidan kelgan, yo, prosta DTMda mana bitta belgilab chiqaman, o'xshab qoladi deb kirib ketgan. Bu katta raqamda 20% 4 dan past bo'lish. Ya'ni aslida ingliz tilini biladiganlar sizlar o'ylagandan kam. 7 ga harakat qilayotganlar bo'ldi bormi? 7 ga harakat qilayotganman, 7 olaman o'qib degan bo'ldi bormi? Mana shu auditoriyaning yarmi. Yarmidan ham ko'p bo'yapti. Xo'p, 6 ham bo'ladi menga, men realistman. Insofim bor. 6 ham yetadi deganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Yo'qmi? Bitta. Yo'q, bormi? Ha, bor, maladis. Ha. Zo'r. Xo'p, ajoyib statistika beraman. O'zbekiston sharoitida, O'zbekiston sharoitida men buni ofitsial IELTS saytidan olaman, birinchi konsullikdan olganman. O'tgan yilgidan deydi, 10% odam 7 plus oladi. 10% odam topshirganlarning ichidan. O'zbekistonniki. O'zbekistonniki bu. Germaniyaniki 35%, misol uchun. Xitoyniki 25%. Bu past, bizaniki juda past. Bizaniki hattoki o'sha Hindiston va Bangladeshlardan ham past bizaniki. Nega desiz, bizga endi kechroq kirib keldi IELTS, shuning uchun past ballilar ham topshiraveradi, ular ham ishlab ketaveradi, pastga tortaveradi общий statistikani. Ya'ni auditoriyani yarmi 7 dan baland olmoqchi, lekin aslida 10 dan 1 odam 7 oladi. 7 va 10 dan baland haqida gapiramiz bu yerda. Tushunarli? Ya'ni baland dorga osilganingiz yaxshi, zo'r, lekin nega o'sha 10% deganda buni ortida juda katta mehnat yotibdi-da? E o'sha mehnatni hamma ham qilgisi kelmaydi. Tushunarli? Ana o'shaning uchun ham realist bo'lishimiz kerak. 6, 6.5lar ko'p, juda ham ko'p. 25% odam shuncha ball oladi. Mana shunda to'xtaydi. Chunki hamma universitetga o'tadi, bu to'g'rimi? Hammaga yetadi. Bo'ldi, oldimu? Uylanishim uchun ham yetadi. O'qishga kirishim uchun ham yetadi. IELTS bor deish uchun ham yetadi. Xo'p. 35% unutuvchi. Ya'ni bular 35% inson, bu IELTS o'zining statistikasi i mening ham statistikam. Ingliz tilini ingliz tili uchun o'rganmaydi. Qanaqa turibdi maqsad bor. Ota-onaga ko'rsatib qo'yish, buvisini oldida maqtanish, qo'shnisidan balandroq ball olib qo'yish, Westminsterga kirib olish yoki uylanish bo'lishi mumkin. Kuyovimizdan IELTS bor deydi. Xo'p. Oladi. Ingliz tilini o'rganadi, IELTS oladi, institutga kiradi yoki sifr oladi, kiradi. Unut bo'ldi, ingliz tilida yo'q bo'ladi shu bilan. Bormi shunaqa tanishinglar? Bilardimman deydi. Yorvorar, 60 ta gapiradi, zo'r bo'ladi, zo'r gapirardim deydi. 3 dan 1 odam shunaqa ekan. Ya'ni bu o'rgandi degani, bu uni umrining oxirigacha biladi degani emas.
Kimda shunaqa maqsad? Ingliz tili emasdi. O'sha ingliz tiligacha bo'lgan, undan keyingi narsaga erish bo'lsa bo'ldi, to'xtatadi. Bormi shunaqa odam? Ota-onasi uchun qo'yotgan? Yo'qmi? Uyalyaptimi ko'tarishga? Tushunarli? Mana shu protsentga tushib qolmanglar. Ya'ni o'rgan bo'ldim, IELTS oldim degani bo'ldi, mana shu til men bilan qoladi degani emas. Har bir yili minus bir balga pasayadi balingiz. Agar umuman shug'ullanmasangiz. Ya'ni 7 olgan zo'r inson ham 2 yilda 0 bo'ladi. 5 degani shu 0 da bilmaydi bo'ladi. Xuddi shunaqa. Hattoki rus tili bo'lsa ham shunaqa. Gaplashmasangiz, o'qimasangiz, ishlatmasangiz esdan chiqadi. O'shaning uchun ham 2 yilga o'tadi sertifikat. Bilsanglar 2 yil validation beradi. U bola misol uchun shug'ullanmagan bo'lsa, u eski sertifikat bilan o'tib ketib qolmasin deydi. Xo'p, keyingi raqam o'sha o'rtacha ball 5.6 O'zbekiston ko'rsatkichi bo'yicha. Bu pastmi balammi? Pas. Pas. Qani kim mashdi 5.5 olmoqchi? Bo'lma, 5.5 olaman deydigan bo'lmi? Hech kim ko'tarmadi-yu. Lekin nimagadir eng ko'p 5.5 olishadi. Endi to'g'ri 5.5 olinmaydi. 5lar bor bo'tdi. Boyiga aytgan 20% to'rim bor, balli pastga tortadiganlar. Lekin o'zbeklar tan olishimiz kerak, O'zbekistondan chiqqan topshiruvchilar, test topshiruvchilar baland olishmaydi. Buning sabablari ko'p. Universitetlarga 6-6.5 bilan yetishi bu sabab. Undan tashqari o'sha vaqtni ajratishmasligi, undan tashqari imtihon narxi butun dunyoda bir xil bo'lgan bilan O'zbekistonning puliga kelganda qimmatda. 150 dollar ko'pchiligi qimmatli qiladi. Bir marta topshiradi, Tailand kengizga topshirmaydi. Bunaqa faktorlar bor, o'shaning uchun ham balimiz 5.6. Lekin nimagadir hech kim o'ylamaydi shuni. 5.5 olsam bo'ldi man demaydi. Hamma balanga harakat qiladi. Bu yaxshi. Keyingisi 4 ta o'quvchi. 12 kishilik gruppadan beginnerdan boshlab upper intermediate yetib boradi. Beginnerlar bormi? Eslab qolinglar shuni. Hozir o'tirganlar bilan oxirgacha mana beginner gruppa bor edi, grand gruppa. 5 kishi boshladinglar. 10 12 ta boshladi, nechta qoldinglar? 6 ta bu hali boshlanishi, 4 ta qolasizlar. 4 ta qolasizlar. O'rmay qancha past bo'lsa shuncha tez ketadi. Ana u o'ylaydi 3 oyda o'rganib olaman deydi-da. Hozir aytamiz qancha o'rganish mumkinligini. 3 oyda, 2 oyda, endi reklamalar chiqib ketdi-ku 6 oyda o'rgansan, 3 oyda o'rgansan, 2 haftada o'rgansan deb. Shunaqa-da deydi. 3 oy bordim hech narsa o'rganib. Hech narsa bo'lmadi deydi. Faqat ana o'zimni tanishtirishni o'rgandim. Ana to'rimdagi qizning nomerini oldim. Mana shunaqa ana tayyor narsa bo'lmadi deydi, ketib qoladi. Apparlar bor edi bu yerda. Beginnerdan boshlab o'qiganmisiz? IELTSlar. Kim biz siz bilan birga keldi beginnerdan boshlab? Nechta necha foiz odam keldi? Yo, mana boshdan kelayotganlar bormi? Ballaroq urmang. Bitta odam. Bitta o'yingiz qoldingizmi? Hammalar bitta. Endi karantin ham bo'tdi o'ynagan. Ikkita qoldinglar. Mana. To'rtta demak bu? Uchta qoldi. To'rtta bu zo'r sluchi. Bu bitta bizda emas, hamma yerda shunaqa. Boshlaydi, bosaman hozir deydi. Mana bugun seminar hozir YouTube'ga qo'yamiz, chiqadi. Voy, o'rganmasam bo'lmasa ekan, qolib ketar ekanman, men ertaga uylana olmayman deydi. Shatta chiqadi. Boshlaydi. Beginner bo'ladi. 15 ta odam bosishadi. Upperga borsangiz 4 ta o'tirgan bo'ladi shu bilan. Endi u guruhda to'g'ri 10 ta odam bo'ladi, 12 ta odam bo'ladi. Ular bir 3 ta beginner guruhi yopilib ketib, bitta upper qolgan bo'ladi. Hamma joyda shunaqa. Ya'ni mana 30 ming ta degan raqamim boyiga, bu o'sha 100 ming ta, 200 ming ta, 300 ming ta boshlashganda yetib borishmagan. Beginnerlar, elementarylar, eshitvolinglar. Muhim nuqtadasizlar hozir. Mana shu 4 ta necha kirishingiz kerak sizlar? Mana shu 4 taga kirishingiz kerak. IELTS o'qiyotganlar bo'lsa, o'sha asosiy ish o'tib bo'pti. Malades. Zo'r. Dalshi yana sizlar keta olasizlar degani bu. Yaxshi. Xo'p. Endi keyingisi onlayn o'qish. Yoki o'zi samostoyatelni o'qish. Ingliz tili shunaqa narsaki, resurs ko'p juda ham. Onlaynda ham, umuman offlaynda ham hamma yerda o'zingiz o'rganish imkoniyati bor, to'g'rimi? Bu ano dehqonchilik emas, yoki ustachilik emas, o'zingiz o'rganib olasiz ingliz tilini. 7% odam o'zi boshlasa yoki onlaynda boshlasa tugatar ekan oxirgacha. Mamandan qotdan kichkina. Yo, 7 qotdanmi, 4 qotdanmi? 7 qotdi, lekin bu foizda. Ha. Ya'ni 12 kishilik gruppadan 4 tasi yetib boryapti offlaynda. Ha, o'zim o'rganaman, yo'q, men o'zim o'rganaman, yoki onlayn o'rganaman, yoki o'tirib o'sha YouTube'dan ko'rib o'rganaman deydigan odam 100 ta boshlasa nechta tasi tugatar ekan? Endi bu nimaga shunaqa? Chunki deyarli hamma harakat qilib ko'rganda, hammangiz tilni o'rganishga harakat qilib ko'radi.
Şu 93 teki kırıp kaladı. Ben gelmeseyken, bom yaptı, zerikarlıyken, 3 ayda organ almadım. Başına kadarsa böyledi. 7% adam yine ahar geçirdi bari. O 7% yine 35% doğradı. O hayat mecbur kaladıyken ahar bak organ içeri, onu da keç böyledi. Yani grupada offline de organış, nime berarken demi? Boyga doimiylik beradi. Motivatsiya beradi. Qolganlar tushib qolyapti, siz oldinga ketayotganingizni ko'rasiz-da, yoki guruhdoshlaringizni ko'rasiz, oldinga intilasiz. Ozgina motivatsiya bo'ladi, lekin shunda ham hamma tugatmaydi. Bu fakt, buni qabul qilamiz. 50% o'quvchilar elementary uruvinda tushib qoladi. Mana eng muhim uruvi. Beginnerda deyarli hech kim ketmaydi, chunki har kuni nimadir o'rganayotgan bo'ladi. Elementary'de şu kitle diye okuyucuların 50% kitledi, meşhur bir inde. Beginner'ı tüketip elementary. Kim idi elementary'de koyulan kotarıydı? Hemen az Muhammed aptasıyla. Amalap, çidap, otosuyla. Tırnağı gibi koyup, uxulami, yemi, içmi, o yemi içmi yapsıyla oza. Roza da. Meşhur bir inden otosuyla preden kim yok asan kitledi. Yok adı ucu 10% 10% nakı kopçilik etip amiydi. Yakşı malumatla buldum. Koziyle açıldım. Yakşı açılmazsızlık. Yakşıla bakayım. Xo'p. Endi qancha vaqt ketadi? Bizni o'qiyotganlar biladi, 1,5 yil aytamiz-a, beginnerdan to uppergacha.